Mavzudan uzoqlashmaymiz. Navbatdagi lavha ham bevosita viloyat tibbiyotiga taalluqli, faqat unda tibbiyot sohasi uchun malakali kadrlar tayyorlash xususida so'z boradi. Buxoro Abu Ali ibn Sino nomidagi jamoat salomatligi texnikumida bitiruvchi talabalarning yakuniy imtihonlari va diplom topshirish marosimlari haqida muxbirimiz xabar beradi. Ayni kunlarda respublikamizning barcha kasb-hunar ta'limi va akademik litseylarida, muassasalarda bitiruvchilar yakuniy davlat imtihonlarini topshirib, qo'llariga mutaxassislik diplomlari va bitiruv shahodatnomalarini olishmoqda. Buxoro Abu Ali ibn Sino nomidagi jamoat salomatligi texnikumini joriy yilda hamshiralik ishi, feldsher akusherlik ishi, feldsher laborantlik ishi, tibbiy profilaktika yo'nalishida 402 ga yaqin talaba tugatmoqda. O'quvchilarga diplom topshirish marosimida ta'lim muassasasining o'qituvchilari, bitiruvchilarning ota-onalari hamda ustozlar ishtirok etishdi. Demak, hozirgi kunda 4 ta yo'nalishimizda bitiruvchilarimiz mavjud. Bular hamshiralik ishi, feldsher akusherlik yo'nalishi, tibbiy profilaktika hamda feldsher laborantlik yo'nalishi bo'yicha jami 402 nafar bitiruvchimiz mavjud. Bular, demak, ish beruvchilar viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazi hamda Buxoro davlat tibbiyot instituti kafedra katta o'qituvchilari, assistentlari hamda professorlar orqali, demak, hamkorlikda yakuniy davlat attestatsiyasi o'tkazilyapti. Bundan tashqari, mana 2024-25 o'quv yilida, demak, bizda hamshiralik ishi, patronaj hamshiralik ishi, feldsherlik ishi, funksional diagnostika, farmatsiya kabi yo'nalishlarda, demak, yangi qabullar boshlanadi. Qabul jarayonlari sof, shaffof davlat test markazi tomonidan o'tkaziladi. Yakuniy davlat attestatsiyasi uchun barcha, demak, o'qituvchilar hamda o'quvchilar uchun barcha sharoitlar tashkil qilingan. Muolajalarni bajarish uchun, demak, barcha jihozlar mavjud. Amaliy ko'nikmalarni algoritm asosida bajarishda talabalar faol ishtirok etyapti. Tantanali tadbirni ochib bergan texnikum rahbariyati bitiruvchilarni ushbu quvonchli kun bilan tabrikladi. O'qish davomida ta'lim sohasida yuqori natijalarni qo'lga kiritgan o'quvchilarga diplomlar va o'qishni a'lo baholarga ko'tarayotgan o'quvchilarga qizil diplomlarni topshirishdi. O'qish davomida o'zining namunali xulqi, kasbni egallashda yuqori natijalar ko'rsatgan hamda jamoat ishlarida faol ishtirok etgan o'quvchilarga texnikum rahbariyati tomonidan tashakkurnomalar taqdim etildi. O'z navbatda so'zga chiqqan ota-onalar ham ta'lim maskani jamoasiga, ustozlarga o'z minnatdorchiliklarini izhor etib, bitiruvchilarning kelgusi kasbiy faoliyatlariga zafarlar tiladilar. Albatta, hayajonli onlarda dildan chiqayotgan so'zlar ham samimiy bo'ldi. Bitiruvchilar ham ko'zlarida yoshlar bilan ustozlarga o'z minnatdorchiliklarini izhor etishdi. Kursdosh do'stlar bilan xayrlashuv onlari qanchalik og'ir bo'lmasin, kelajakning porloq nuri yoshlar qalbiga ziyo bag'ishlab, ularni porloq istiqbolga yo'llamoqda. Biz ham ularga mustaqil hayot yo'lida omad tilaymiz.